Samonadan so'kkanu. Mama, nima edi? O'rningdan tur. Sani bir joyga aytaman. Assalomu alaykum. Ayajon, charchamay turibsizmi? Alaykum assalom. Keling. Kel, do'stim, kel. Voy, kel. Do'stim bo'lib keldim, onajon. Voy, juda yaxshi qilibsan-da, bola. Voy. Yuzingizga nima qildi, bola? Tinchlikmi? Qani, bu yoqqa keling, keling, bolam. O'rgilay, bolaginam, o'zim o'rgilay. Bunaqa Alisher olib kelyapsanmi, bolam? Qorningiz ham rosa och qolib ketgandir. Hozir, bolajonim, o'tirib turing. Men hozir borib, Onajon, Ha, mani bolam? kechiring. Voy, ha, nega kechirim so'raysiz, bolajonim? Ahmoqlik qilib qo'ydim. Voy, nega kechirim so'raysiz, bolajonim? Hech ham xijolat bo'lmang. Hozir issiqqina ovqat olib kelaman. Mazza qilib o'rtog'ingiz bilan yeb olasizlar, bolajonim. Akajon, mani kechiring. Bunaqa bo'la